Selamun aleyküm YouTube. Bu sefer videoyu ben önce makinanın bana çarçıp taşıdım. Doğru saç toski ham çıkarıp taşıdım ben. Şimdi saçımdan maksat, umumun kovlaşımdan açışımdan maksat tormoz tüzümede muamma problemi yüzüge gelgendi. Yani şey, elektrikleniş tizimi tormozning, ya'ni tormoz bosganimizda o'sha orqachoqlar yonishi kerak. Tormoz bosganimizda yonadi. Bu mashinada orqachoqlar yonmayotgan edi, mana hozir ham yongan yo'q. Mana tormozni bosaman. Lampochkani chiqarib qo'yganman, qarang. Yonmaydi. Tormoz bosgan holatimda chunki tormoz tizimidagi o'sha chiroqlarni, stop chiroqlarini o'sha nurlantiruvchi elektr tizimi, elektr toki yo'q o'sha kanalda. Buni qayerdan bilamiz? Ana приборный paneldan, ya'ni doskadan ham ko'rsatib turar, qarang. Tormozni bosganimizda ana bu yerda paraning znaki yonyapti. Bu degani o'sha tormoz tizimi ishlamayapti, ya'ni tormoz tizimidagi elektr aylanish o'sha kanali ishlamayapti, ya'ni elektr toki yo'qligini bildiradi. Ya'ni stormuz bosganimizda o'sha tashqarida orqada o'sha ogohlantiruvchi chiroqlar, ya'ni o'sha mashinaning chiroqlari, lampochkalar yonmaydi. Albatta bu yo'lda harakatlanishda o'ziga yarasha muammo keltirib chiqaradi, ya'ni xavf tug'diradi o'sha orqadagi mashina sizni tormoz berayotganingizni sezmay qolishi mumkin o'sha chiroqlar yonmagani uchun. Bu albatta xavf tug'diradi harakatlanishda. Endi mana asosiy biz buni o'sha bilganimizda bu Damas avtomobili, ya'ni Damas o'zbekskaya tashka. Endi mana o'sha tormozni bosganimizda mana bu belgi agar yonadigan bo'lsa shu Damas avtomobilida tormozni bosaman, mana qo'yib yuboraman, o'chadi. Bosaman. Bu degani o'sha bu tizimdagi o'sha chiroqlar orqa stop chiroqlari yonmayotganini bildiradi. Mana qarang. Umuman bu tizimda tok yo'qligini, elektr toki yo'qligini bildiradi. Shundan bilishimiz mumkin orqa stoplar ishlamayotgani tormoz bosganimizda. Buni men 2 soatcha kovladim, topdim va ortida shu tomonlarni ham ochishga to'g'ri keldi. Mana mana o'sha tormoz tizimini pitaniyamini ta'minlovchi shtiker. Tushunmadim bu shtikerni o'sha genezda o'zini topa olmadim. Yakka yolg'iz turibdi. Без понятия, qandaydir. Nima uchun bunaqa buni? Tormoz ishlab yurgan tormoz, o'sha stoplar, orqa stoplar ishlab yurgan, o'sha kechadan boshlab ishlamay qoldi. Tushunmadim, buni ochsam mana bu yerda o'sha asosiy tok bilan ta'minlovchi, tormoz tizimini tok bilan ta'minlovchi shtiker mana boshi главный joyi o'sha turibdi hozir qo'limda. Buning o'sha genezdosi, ya'ni suqa degan yeri yo'q. Tushunmadim shuni. Juda tushunarsiz. Bu yerga tok bersam tormoz tizimi ishlayapti hozir. Hozir endi buni priyamy qilib mana bu yerdan ulayman hozir. Shu bilan tormoz tizimidagi muammo hal bo'ladi, biroq qandaydir tushunarsiz bo'ldi men uchun baribir. Mana hozir bu tomonni mana ochganman. Tormozdan pochkalar hammasi joy-joyida. Bu tomonni qo'lda tutib chiqdim. Mana hozir men priyamy mana bu yerdan tok chiqarib, magnitofonni tokiga, plyus tokiga uladim mana bu genezdon. Qarang, endi tormoz ishlaydi. U ko'rinmayapti. Qarang, bosib o'chiribman, bosaman. Qaroq ko'rinmayapti, biroq ko'rinmayapti videoda. Lampochka. Mana hozir bosib o'chiryapman, mana bu yerda ham mana bu znak yonmaydi endi farani, chunki tormoz tizimi ishlamoqda, elektr toki bilan ta'minlanmoqda. Mana o'sha bosib turgan holatda mana yonib o'chmoqda, mana bosib turibman. Endi qarang, mana buni shtikerni olib tashlaydigan bo'lsam
shtikerdan ajratib tashlayman. Tokni uzib tashladim. Endi nikak o'tmaydi. Mana bu yerda endi men bilaman, yonmayapti, yonmayapti, o'sha tirmiz tizimda elektr toki yo'q degan znak. Qani. Xullas shunaqa gaplar. Hozir mana bu yerni o'sha shtikerni priyamni qilib ulayman-da, всё. Shu bilan yig'ib tashlayman. Bo'ldi shu bilan. Qal tormisizmidagi muammo. To'g'ri charchadim. 2,5 soatdan beri kovlamoqdaman. Ostlarini polni kovlab chiqdim. Hammasini titib